senga nechmarta aytdim, o'g'irlamagin deb. Yaxshi ish emas bu degan masalan, rassan uni. Hammani bolam urvoqsiz. Qoningiz orib tug'magansiz, bolani bilmaysiz. Nafa ahvol. Yur bolam. Ona ovqating tayyor bo'ldimi? Hech qanday ovqat qilganmayman, uyim ketaman. Qarasam, Adiz bolam jirki urvotgan. Shunaqa qilish kerak bolani. Nima ko'rayotgan ekan? Qani mana. Mana bolam ko'shu. O'tir, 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 o'tir. Hozir gapirotgan gapdan eshitdimmi? Balkim otamni tarbiyaga chaqirotgandirlar bolani. Bilmasdan turib gapirmagan. Men uchun ota-ona har doim birinchi o'rinda bo'lgan. Xolisay mana katta ko'cha. Ketsang bo'ladi bemalol. Dunyoda ota-onadan yuqorida hurmat qilinish kerak bo'lgan shaxs yo'q, kim bor? Odinimi, adinimi, cho'mchaydan pulni. Takallufni zo'r ota-onaga, kiyimni zo'r ota-onaga bo'lish kerak. Xotinga emas.